Assalomu alaykum. Tundaliklar deb nomlangan ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hakimaxon Otaxonova bo'ladilar. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Tunda hammamiz baribir zangori ekran qarshisiga kelib, eng yaxshi asarlarni, ya'ni spektakllarni yoki kinolarni ko'rishga shoshqamiz. Mana shunday spektakllardan biri albatta o'zimiz sevgan asarlardan. Sizni tomoshabinlar yaxshi bilishadi. Ayniqsa nima dedi, yorqin obrazlaringiz bilan ko'ngillarga kirib bo'lgansiz. Bugun sizni boshqacha bir qiyofada ko'rib turibman. Yangi bir rol, obraz bilan keldingizmi yoki bir tashrifning bir samarasimi bu? Bilasizmi, biz kuni kecha juda katta karvon bilan, ya'ni madaniyat karvoni bilan 200 ga yaqin ijodkorlar Qoraqalpog'istonda ijodiy safarda bo'ldik. Bilasizmi, shu samolyotdan tushishimiz bilan xalqning ko'zlari shunaqangi yonib, bizni shunaqangi intiqlik bilan, xuddi ular bizni eskidan taniydigandek sog'inib kutib olishlarini ko'rib, beixtiyor men ham to'lqinlanib ketdimda. Xuddi bular men uchun birinchi marotaba ko'rayotgan muxlislarim emas. Men ham bularni ilgaridan taniydigandek, ilgaridan biladigandek bir hayajonlanib, to'lqinlanib ketib, beixtiyor hammalarni bag'irlarga o'zim otdim, egachilarimni. Taassurotlarim judayam cheksiz Qoraqalpog'iston haqida. Ayniqsa menga ta'sir qilgani u yerda haligi bitta gap bor-ku, do'stlik millat tanlamaydi deganlardek, u yerda ko'proq qoraqalpoqlar, turkmanlar, qozoqlar, o'zbeklar, qirg'izlar xuddi bir oiladek yashashliklari menda juda katta taassurot qoldirdi. Keyin samolyotdan tushishimiz bilan turli tumanlarga bo'lindik. Meni chekimga Qoraqalpog'istonning Beruniy tumani tushdi. Bundan juda xursand bo'ldim. Va Beruniy tumanining hokimi bizga darrov egnimizga mana shunday liboslarni, Qoraqalpoqcha liboslarni taqdim qilishdi. Lekin Zeboxon, agar diqqat bilan siz e'tibor bersak, bu libosda ham o'zbekcha, ham turkmancha, ham qozoqcha, ham qirg'iz bir nusxalari. Albatta, bir daraxtning ildizlarimiz. Shunday ekan, bir-birimizga yaqinmiz. Qizil libos sizga nihoyatda yarashibdi, mana bu do'ppilar ham yarashibdi. Demak, siylashibdi sizni. Menimcha ko'rsatgan shu asarlaringiz yoqqan bo'lsa kerak-da. Nimalarni ijro etdingiz? Endi biz harakat qildik. O'zimizni alohida monologlarimiz, dostonlarimiz ham bor edi. Borsak endi u yerdan bizga Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist bor ekan, Klara Do'st Muhammedova degan, ularni ham bizni guruhiga qo'shib berdilar. Guruhingizga. Endi qarang, endi imkoniyatdan albatta foydalanish kerakda. To'g'ri. Keyin biz darrov milliy teatr aktrisasi bor, iste'dodli aktrisa Aminaxon To'raqulova, men va Klaraxon alohida dastur qildik. Shunday dastur qildikki, Klaraxon o'zini qoraqalpoq tilida rol ijro etadigan bo'ldilar. Men va Aminaxon biz o'zimizni ona tilimizda rol ijro etdik, lekin Zeboxon shunday zalda o'tirgan tomoshabinlar bizni har bir so'zimizni tushunib, olqishlab, olqishlash kerak bo'lgan joyda olqishlab, yig'laydigan joylarda yig'lab, shunday biz ularni e'tiborini tortib olganimizdan xursand bo'ldik. Keyin men aytdim, ha, haqiqatdan ham mana bu etni tirnoqdan ajratib bo'lmaganidek, bizni ulardan, ularni esa bizdan sira ajratib bo'lmasligiga amin bo'ldim. Tabiiy, endi o'sha davrada ijro etgan o'sha ars asarlardan parcha ijro etib berasiz, chunki biz ham kirib bo'ldik-da deyarli o'sha davraga. Yoshimiz ulg'ayib o'tib qolgan bo'lishiga qaramasdan, biz oldin tomoshabinlarga ozgina tushuncha berdik. Kelinglar,
bir lahza bo'lsa da hammamiz yoshligimizga qaytamiz deb o'sha zumrat va qimmat ertagidan bir lavha ko'rsatdik. Va tabiiyki siz qimmatoy. Adashmadimmi? Yo'q, yo'q. Milliy teatrning aktrisasi Aminaxonni imkoniyatlardan ham foydalanish kerak edi. Ular ham qo'shiq ayta biladilar, ham doida chalishni uddalay oladilar. Shuning uchun ularga yo'l berdingiz. Ha, Aminaxon zumrat bo'ldilar. Men qimmat rolini, Klara xon esa bizni onamiz rolini qarqalpoq tilida ijro etdilar. Endi o'zbekning qimmatoyidan biroz ijro etasiz. Voy, men sizda adashladim. Pom, pom. Siz meni adashtirib chiqib ketib qopsiz. Oye, bilasizmi? Man uxlab yotuvdim. Ana u yashshim gut it zumratni mushugi. Deb mani yuvatvardi. Yuvatvardi. Oye, bilasizmi? Mana shu yashshim gut it zumrat. Ko'chada yurganda hamma daraxtlar unga yugurib salom berishadi. Qushlar qilib sayrashadi. Gullar xushbo'y hid taratishadi. Mahallada hamma bola unga salom beradi-da. Menga kitam salom bermaydi. Oye, ayte, shu yerda o'tirgan hamma odamlar hozir menga salom bersin. Ayte. Ana, ko'rdingizmi oyicha? Hamma menga salom berdi. Chunki bular hammasi mendan qo'rqishadi. Qimmatvoy. Ba'zida kulgimiz keladi, ba'zida jahlimiz chiqadi, ba'zida rahmimiz kelib yaxshi ko'ramiz. Endi qimmatvoy ham mana shunday ijrolaringizdan keyin qimmatvoy ham xafa bo'lmasin deb chip chiroyli qizil libosni kiygizib yuborishibdi zumratning libosidan aynan bir xil bo'lsin deb. Yo'q, sal boshqacharoqmadi zumratda. Aynan hammamizga bir xil bo'lsin deb. Chunki bu egnimizga kiydirilgan libos do'stlik libosi deb nomlanadigan, shuning uchun hammamizga bir xilda, rangi ham bir xil, nusxasi ham bir xil. Xafa bo'lishmasin dedi shekilli, talashmasin dedi shekilli meni ayniqsa. Olib qo'yishingiz mumkinmi-da? Agar ular chiroyliroq bo'lsa, albatta. Olib qo'yardingiz. O'ylamasdan tortib olib qo'yardim. Zeboxon Qoraqalpog'istonni ichkari chegara ovullarida 130-140 kilometr ichkaridagi eng chekka qishloq va ovullarda muxlislar bilan uchrashuvda bo'ldik. Men endi aktrisa sifatida bilasizmi, zamon qahramonini qidirdim. Ulardan qidirdim. Va topdim. Topish baxtiga musharraf bo'ldim. Bir uzoq ovulda sog'ligi uncha yaxshi emas ayol bor ekanlar. O'zlari zo'rga yuribdilar, sog'liklari yaxshi emas. Lekin shunga qaramasdan ba'zi bir imkoniyati va sog' odamlar qila olmaydigan eng katta bir ishni uddalabdilar. Ya'ni ular o'zlarini shaxsiy jamg'armalari orqali shaxsiy juda ham katta kutubxona ochibdilar. Afarin. Albatta, bilasizmi, u yerdagi ba'zida topib bo'lmaydigan noyob, nodir kitoblarni shu ayol shu nogironligiga qaramasdan topib, shu bolalarimiz, zurriyotlarimiz o'qib, o'rganib, biz axir shu bolalar ertangi kelajagimiz-ku deb mana shunday katta savob ishlarni
qilganliklari menda juda katta taassurot qoldirdi. Endi aynan mana shu inson haqida bitta asar bo'lsa-yu, shartta ijro etsam deb turibsiz. Albatta, agar mendan Qoraqalpog'istonda yurib keldingiz, turli muxlislar bilan uchradingiz, siz zamon qahramoni deb kimni ko'rsatasiz deysa, agar ki men hech ikkilanmasdan mana shu Matlubaxonni ko'rsatib, qani edi shular haqida bir siz aytganday asarlarni biz sahnada gavdalantirsak-ku, shular rolni ijro etsam qani edi, bu meni bir orzuyim, ilohim mana shu orzularim tez kunlarga aylanib qolmasin. Yo'q, tez kunlarda amalga oshadi. Chunki mana bunday zamonamiz qahramonlarga e'tibor hozir katta. Chunki baribir dramaturglarimiz ham har xil mavzularda, tarixiy mavzularda yozishyapti, lekin zamonni, qahramonlarni birinchi o'rinda ko'rishyapti. Topgan zahotingiz mana shunday ijodkor qalbi bilan siz topdingizmi? Ertaga mana bunday chiroyli bo'lib kinolarga ko'chadi. Kinolar olinyapti-ku. Mana Tengiz olinyapti, Aydinlar olindi, Qoraqalpoqqa borib, hozir eng dunyoning eng yaxshi kinolari shu Qoraqalpog'istonga borib olinyapti deb chin dildan havas qilyapman. Mana yosh rejissyorlarimiz Muzaffar Bekkam, Nazar Ishonqul katta yozuvchilarimiz o'sha yerda olishyapti, yozishyapti. Tez kunlar ichida bu orzuyingiz amalga oshadi va siz ham nihoyat o'sha salbiy rollardan voz kechib, chiroyli mana bunday ijobiy rollarga ham o'tasiz degan umiddamiz. Lekin haligi men o'zimni bu qadar mashhur deb bilmayman, lekin ko'p tomoshabinlarimiz sizni o'sha yoshligingizda bundan 43 yil oldin ijro etgan o'sha Zarang ko'sadagi yomon kelin rolingiz orqali taniymiz, esimizda qolgan deb aytishadi muxlislarimiz. Voy, kecha yana qaytarib berdi, ko'rdingizmi deydi. Yo'q, ko'rolmadim deyman. Desam, voy, men palon marta ko'rdim, 7 marta, 6 marta, 5 marta ko'rdim deb aytadi ular. Men aytaman, voy, 7 marta ko'rib ham bo'ladimi bir narsani? Zerikmadingizmi desam, yo'q, zerikmadik. Ya'ni biz boshqatdan yangitdan ko'rayotgandek bo'lib ko'ramiz, maza qilib tomosha qilamiz, midamizga tegmaydi degan bir javoblarni eshitaman. Bunga sabab men bilasizmi Zebaxon, o'zimni omadli aktrisalardan biriman deb bemalol ayta olaman. Chunki men oliygohni yangi bitirib kelishim bilan O'zbekiston xalq artistlari Manzura aya Hamizova, Muhabbat opa Yo'ldoshova, Obid aka Tolipov, Vohid aka Qodirov, Badal Nurmuhammedov, Tamara Sachakova, yana bitta Tamara opam Hamdam va Butir opam Sardullayeva, Lutfilika Sardullayev, xayrli akalar xuddi bizni o'zini farzandlari kabi iliq bag'rlarini ochib kutib olganda, shuning uchun biz o'rtamizda hech qanday bir tafovut yoki bir hadiksirash yo qanday bo'larkin degan narsa bo'lmaganda, biz darrov qorishib ularni ichiga kirib ketganmiz. Bu yana bizni yelkamizga mas'uliyat ham yuklaganda, masalan, hech esimdan chiqmaydi, bir kuni ish tugadi, repetitsiya tugadida o'rtog'im Mesarxon bilan uyga ketish uchun chiqib ketsak, qorovulxonada eski teatrimizda bir skameyka bo'lardi, eskigina. Shu yerda Manzura opam bilan Muhabbat opam, ustozlarim gaplashib o'tiribdilarda. Bilasizmi Zebaxon, biz shularni ustozlarni oldidan o'tib ketishimiz kerak. Qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, assalomu alaykum deb turibmiz, lekin o'tib keta olmadik. Ularni oldini bosib o'tib keta olmadik-da. Boshqa yo'l yo'q. Boshqa yo'l yo'q. Ketishingiz kerak. Ketishim kerak. Lekin ular qachon shu ustozlar o'rnidan qo'zg'alsa, keyin shu yo'lni bosib o'tib ketamiz deb turibmiz-da. Keyin lekin ustozlar qarasalar, endi biz turibmiz, qo'limizni ko'ksimizga qo'yib, ancha paytdan beri turibmiz, qimillamasdan turibmiz, javdirab qarab, keyin lekin, ha, qizlar desa, yo'q, o'zimiz deymiz-u, lekin aytolmaysiz. Aytolmayapmiz-da, uyga ketishimiz kerak, shu yerdan bosib ketishimiz kerak, ruxsat beringlar degan so'zda aytolmayapmiz-da. Keyin ular ham nima qilishlarini bilmadilar-da, ha, o'tiringlar bo'lmasa dedilar. Ya'ni ikkalamiz keyin sekin ularni yoniga omonatgina o'tirdik-da,
ta ularni suhbatlari tugab, biz bilan xayrlashgan chog'larda qo'llardagi sumkalarni olib, ichkariga sahnaga kuzatib qo'ydik-da, endi ularda sahnada ishlari bor, biz bo'shadik. Keyin-keyin ko'nimiz joyiga tushib, chiqib ketdik. Bilasizmi, masalan, o'sha haqiqatdan 43 yil oldin ustoz va shogird o'rtasida bir ajoyib so'z bilan ifodalanish qiyin bo'lgan bir ajoyib rishta bor edi. Hurmatlar bor edi-da. Oqibatlar. Oqibatlar, mehr bor edi. Endi qarang, ba'zida achinib ketaman. Ba'zi bir yoshlar, hamma yoshlar emas. Endi hozir biz ham yoshimiz ulg'aydi. Ular yoshiga biz ham Xudoga shukr yetib bordik. Hozir menga diqqat bilan e'tibor bersangiz, teatrda eng yoshi ulug'lar 5 taginamiz. Bular ham bo'lsa o'sha O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artistlar Bahodir Nishonov, Yodiyorov va Ziyon Muhammedov, Shamsiqamar Mansur va Farida Umar va men Venera Safiyana bo'ldi. Bizdan boshqa katta nimalar yo'q, ustozlar yo'q. Endi bizning vazifamiz. Biz har bir teatrni o'zining an'anasi, maktab deydi. O'sha manzarapanlar bizga maktab tashab ketganlar. Endi ana shu omonat tashlab ketgan maktabni biz Xudo xolisa yoshlarga, shogirdlarga shundayligicha asrab, avaylab qoldira olsak, bu bizga katta yutug'imiz bo'ladi deb o'ylayman. Nimaga bog'liq deb o'ylaysiz? Mana sizlar yosh keldingizlar, lekin ularga hurmat bilan qarayapsizlar-u, ulardan bir og'ringanlaringiz yo'q. Masalan, yoshsiz ketadigan joyingiz bordi, shunday qabul qildingiz. Aynan shu maktabni olgan katta ustozlarga aynan mana shunday munosabat bo'lmasligi ayrim holatlarda nimaga bog'liq? Davrga bog'liqmi? Yoki balki sizlar yaxshi o'rgatayotmagandirsizlar, teatr o'zi bir tarbiyachi xona bo'lish kerakmi yoki yoshlarni o'ziga ham bog'liqmi? Nima deb o'ylaysiz? Menimcha juda ko'p narsalarga bog'liq deb o'ylayman. Avvalo, meni nazarimda balki adashayotgandirman. Oilada qanday tarbiya topganligiga bog'liq deb o'ylayman. Oilaga bog'liq. Endi biz hozirgi masalan, shaxsan men o'zim chamadonni ko'tarib kelajakda aktrisa bo'laman deb chiqib ketgan paytimda otam rahmatli, sen artist bo'lib avlodimizga isnod keltirmoqchimisan deganlarda, yo'q otajon, men sizning fikringiz noto'g'ri ekanligini o'zimda isbot qilaman deb yig'lab-yig'lab chamadonni ko'tarib chiqib ketganman va oliygohga imtihonsiz qabul qilinganman-da. Shundan ham bir oilaviy muhit deymiz, oilada haligi tarbiyani o'rni deymiz, keyin odamni o'ziga ham bog'liq. Endi ota-onam menga shunday narsani bermagan deb ota-onani ayblasam gunoh deb o'ylaymanda, odamni o'zida ham bo'lishi kerak-ku. Hammamiz Xudoga shukur ongli odamlarmiz. Masalan, yaxshilik nima, yomonlik nima, savob nima, gunoh nima, uni ham farqiga bila olamiz deb o'ylayman. Shuning uchun odamni o'ziga ham bog'liq. To'g'ri, balki biz ham qayerdadir o'sha manzarapanlar bergan saboqni yetarli darajada shogirdlarga bera olmayotganimiz bizni aybimizdir. Lekin bizni yutug'imiz nimada deb bilsangiz, biz quloq solardik-da, ustozlarni gapiga quloq solardik va itoat qilardik. Masalan, shu yoshlar ham biladi sahna muqaddas joy ekanligini. Hatto bizga betahorat chiqish mumkin emas degan narsalarga qattiq mana shu yoshimizgacha amal qilamiz-da. Ba'zida hammasi emas, haligi ko'cha oyoq kiyimi bilan shunday sahnaga chiqib ketib qoladilar-da. Biz undan juda og'rinamiz-da. Keyin sekin bir chetga, hech kim eshitmaydigan qilib, beozor qilib, lekin bolajonim, onang o'rgusin. Sahna muqaddas joy. Bitta o'zining pirlari bor, jon bolam. Mana oyoq kiyimni yechib, bismillah deb, o'ng oyoqda tashab chiqamiz. Keyin o'sha bizga berilgan rollar naqadar hayotiy, ta'sirli, ishonarli chiqishi uchun bu biz sizga foyda berishdan o'zga narsa emas deb aytasiz. Degan joylarimiz bo'ladi. Xo'sh, aytasiz, lekin
olishadimi, olishmaydimi, qabul qilishadimi, qabul qilishmaydimi? Qabul qilishadigan joylari ham bor, qabul qilishmaydigan joylari ham bor. Qabul qilmagan shogirdlar o'z-o'zidan ajralib qoladi. Yana bir narsani Zeboxon aytishni istardim, juda ham xohladim. 43 yildan beri ishlayotgan bo'lsam, biz dastlab kelgan paytimizda ayniqsa televideniyada Manzura opa meni qo'limdan yetaklab birinchi bo'lib otalar so'zi aqlni ko'zi ko'rsatuvga Mirobbas akam ustozimiz oldiga yetaklab borganlar. Mirobbas, mana bu qizim yangi keldilar, ommaviy sahnalarda chiqyapti, lekin ko'mil emas, marhamat qilaram ko'ringlarchi deb ularni qo'liga topshirganlarda. Men aytmoqchi judayam xohladim shu narsani. Ba'zida mana yoshlarimiz yangi keldi, oliygohni bitirib keldi. Birdaniga ularga asardagi asosiy qahramon obrazlari berilib qo'yadi degan joylari ham bo'lib qolyapti-da. Endi haligi bola yoki qiz yangi keldi-da. Yangi bu jamoa hali biz bilan chiqishib, qorishib, anaqa ketgan joyi yo'q-da. Buni ustiga birdaniga unga qahramon roli berilyapti. Yaqinda shunday bir voqea bo'ldi. Mayli, ismlarini aytmayman. Bir yigitimiz yangi bitirib keldilar-da, katta bir klassik asarda unga asosiy qahramon roli berildi. Teatrda sahnada shakllanib, o'zini o'rnini topa bilmadi u bola. Endi bolaligiga borib, ha, demak, menda qobiliyat zo'r ekan, men shu rolga loyiq ekanman deb hali birdaniga qahramon rolini o'ynadi, o'yna olmadi, ijro eta olmadi. Oxir oqibatda qarasam, ariza yozibdi degan gapini eshitib qoldim. Keyin bir chetga olib, onam ko'rsin, jonim bolam, o'rgilay bolam. Bu sizning xatoyingiz emas. Masalan, aytdingiz, boshqalarning xatosi deb qabul qilingda, siz nuldan boshlang. Bizda shunday bo'lgan. Ommaviy sahnalarda ancha yurdik bolam. Keyin sal epizod rollarga o'tdik, televideniyada ham, sahnada ham. Ana undan keyin pishilib yetilganimizdan keyingina asosiy qahramonlar ro'liga o'tdik bolam. Ana ustoz, siz mana shunda o'zingizni albatta o'rningizni topasiz. Dedim, keyin u bola haligi bir endi hamma har xil qaraydi-da, hali ayniqsa yangi kelgan qiz yigitga darrov hali shoshib baho beradiganlar ham yo'q emas-da. Ko'mak berish kerak. Ma'naviy yordam berish kerak-da. U bekorga 4-5 yil o'qimadi-ku u bola. Demak, unda nimadir bor, qobiliyat bor. Lekin uni asta-sekinlik bilan, ehtiyotlik bilan, g'amxo'rlik bilan uni qorishtirib yuborish kerak-da. Albatta. Nihol ham bir kunda ko'karib chiqmaydi-ku. Oldin o'tiproqqa singish kerak, atrof muhitni o'rganish kerak, to'g'rimi? Va keyin yuk ko'targanicha sekin-sekin unib chiqadi. Unga xuddi birdaniga osmonni yukini tashlab qo'yishganda, menimcha bu rejissyorning aybi deb o'ylayman. Biz ham shunday deb o'yladik, lekin oxir-oqibatda shunday talantli kelishgan yigitimiz teatrdan ketib qoldilar. Bir kun yaqinda ko'chada ko'rib qoldim, jon bolam. Onangiz o'lgursin, o'shanda gapimga quloq solmadingiz. Ishlaringiz nima bo'lyapti? Axir san'atni tashlab ketish qiyin-da. To'g'ri. Asalim, san'atni tashlab ketish qiyin. Masalan, biz 43 yildan beri ishlayotgan bo'lsak, mana repetitsiyalar tugaydi. Hamma yoq tugaydi. Endi biz paddasxonaga kiramiz-da, hani 5-6 o'rtoqlarim bilan bitta choyni qo'yamiz. Haligini ichamiz, teatr haqida, san'at haqida, yangiliklar haqida gaplashamiz-da, lekin ko'chaga chiqib zo'rga xayrlashamiz. Unda qorong'i tushayotgan bo'ladi. Endi uyga yetib keldikmi? Darrov telefon jiringlaydi. Hali o'rtoqlarim, hali biz gapimizni davom ettiramiz-da. O'shaning uchun Manzura opamlar aytgandek, teatrni toshi og'ir. Undan ketish juda og'ir. Sizki u bolaga o'sha tajribali, mahoratli, iste'dodli bilgan aktyorga, yosh aktyorga shu qadar achinyapsizki, uning ichida, yuragida qancha g'alayonlar o'tgan bo'lsa, ne ajab. Chunki teatrga kelish oson bo'lmagan. Ketish esa yengilib ketish
juda ich-ichidan singan bo'lsa kerak deb o'ylayman-da. Shu ma'noda sahna juda katta baland joy. Unga aytgandek sekin-sekin muomalada bo'lish kerak. Insonning ruhini sindirib qo'yish yomon. Hamma narsa go'yo atrofingizdagi odamlarga bog'liq deb tuyuladi. Ba'zan insonning o'ziga ham, irodasiga ham bog'liq deb tuyuladi-da. Lekin katta sahnadagi mana shu holatni shu joyda to'xtatib turamiz-da. Katta dengizga sho'ng'ishdan oldin orzu qanday boshlangan edi? Siz aytib o'tdingiz. Ko'zim yoshlanib chiqib ketdim uydan. Otam zo'rg'a rozi bo'ldilar, rozi bo'lmadilar deb. Ungacha qanday boshlangan bu san'atga muhabbat bolalikda? Ungacha Zeboxon asalim, men kelajakda artist bo'laman degan narsa xayolimga kelmagan. Shunaqa oliygoh borligini, institut borligiga tasavvurga ega emas edi. Unda qanday qilib shunchalik dadangizni yig'latib chiqib ketdingiz? Bu ish qayerdan keldi? Bu ish maktabda 10-sinf sinfda o'qiyotgan paytimda birdan maktabimizda drama to'garagi ochilib qoldi. Ha, ana. Ha, men ham shunga bir qiziqib kirayichi, o'zi adabiyotga, san'atga qiziqardim, lekin aktrisa bo'lish xayolimda bo'lmagan. Kirsam birdan haligi Abu Rayhon Beruniy degan bir asar ishga tushib ketdi-da, menga Sayyora salbiy rol, Sayyora roli berildi. Sayyorani o'ynadim-da, agar eslasangiz, o'sha paytlarda turli xil festivallar bo'lardi-da. San'at g'unchalari. Ha, biz maktabimiz Andijondagi 46-chi maktab shu festivalda qatnashib, buni qaday viloyat bo'yicha birinchi o'rinda oldik. Shundan keyin biz Toshkent poytaxtga yo'llanma oldik. Birinchi marta Toshkentga kelishimiz, Toshkentni ko'rib, u yerga qarab angraydik. Bu yerga qarab angraydik. Xursand bo'lib, nega spektaklimizni ko'rganimizdan keyin bir eshigi ochilib, Hakima, bu yerga kel deb bitta o'qituvchimiz meni chaqirib qoldi. U yerda endi juri hay'atlari o'zaro fikr almashib, gaplashib o'tirgan ekanlar. Meni xayolimga faqat bitta narsa keldi. Demak, men o'g'lim yomon o'ynadim. Keyin kirsam, lekin 5-6 domlalar o'tirishibdi. Keyin nikohliklar ichida bitta domla menga kulibgina qaratdi. O'sha payt haligi xuddi o'zimga otamga o'xshatib yubordim hali domlanida. Domla aytdilarki, siz mana maktabda bir yil bitirarkansiz, kim bo'lmoqchisiz dedilar. Domla, otam adabiyot o'qituvchisi, men ham adabiyot o'qituvchisi bo'lmoqchiman deb javob berdim-da. Qizim, sizda artistlikka iste'dod borligini bilasizmi dedilar-da. Hech javob bera olmayapman-da, nima deb javob bersam kerak? Keyin ekan siz chiqib turing dedilar. Koridorda kutib turibman, endi miyamda turli xil nimada. Men bir oddiy qishloqdan, Andijondan kelgan bir qiz bo'lsam, ularga nima zaril edi? Ular vaqtlarini ayamasdan siz Toshkentda Ostrovskiy nomidagi Toshkent teatr va rassomlik instituti borligi haqida bir tushunchangiz bormi dedilar koridorga chiqib. Yo'q dedim. Desam unda yuring dedilar. Keyinki xullas bitta o'qituvchim bilan mashinaga o'tkizib meni o'sha Germanapatin ko'chasidagi o'sha institutga olib bordilar. Keyin mavsum institut deb tanishtirdilar bir joy. Endi bir men bir boshqa joyga kelib qolgandek bo'ldim. Bitta auditoriyani eshigini taqillatdilar. Bitta domlar chiqdilar. Rus domlasi ekan. Keyin bilsam Nina Ivanovna Timofeyeva degan sahna mahoratidan dars beradigan rus ayoli ekanlar. Ular bilan o'rischa men o'rtani uncha bilmayman. Ministrlar, ministrlar deb gaplashdilar. Pazhalista, pazhalista dedilar haligilar. Keyin domla aytdilarki, siz Hakimxon, mana shu auditoriyaga kirasiz, darslarga diqqat bilan rasm soling. Keyin men sizni olib chiqib ketaman, zvanok qo'ng'iroq bo'lganda dedilar. Xo'p domla dedim. Kirsam, mana shunday auditoriyada mitni doira bo'lib, doira shaklida bir 15-tacha o'quvchi o'tiribdi, student o'tiribdi, talaba. Keyin lekin bir chetda o'tiribman-da, dars boshlandi. Boshlanuvda har bir yigit qiz o'rtaga chiqib, haligi hech narsa yo'q, qo'llarda hech narsa yo'q, hech narsasiz bir etut ijro etib beryaptilar-da. Keyin bitta qiz chiqib, qo'lda mindi, ninani oldilar.
Nina deb tushundim. Chunki tushunarli qilib ijro etdilar. Bunday qilib, bunday qilib ipni uzdilar. U ham ishonarli bo'ldi. Hali ipga Ninani o'tkazyaptilar. Shunaqa ishonarli qildi. Kimda o'tkazdilar, bunday tagini tugdi. Keyin kashta tikdilar. Shunaqa ishonarli qilib yaligini tikdilarda. Oshiqi shaydo bo'ldingiz. Hayron bo'lib, men butunlay boshqa olamga tushib qoldim, devon. Keyin hammasini bittasini ittaladi, itti haydadi, har xil holatni ijro etib berdilar. Keyin o'sha Ninavani tugagandan keyin haligilarga har biriga nazarimda haligi tanbeh berdilar. Har xil tanbeh berdilar. Men o'tiribman. Keyin qo'ng'iroq chalindi, domlamdek ko'rindilar. Yuring deb menga yuring degan imona qildilar. Xullasi kalom Zeboxon. Men birinchi marotaba institut borligi haqida tasavvurga ega bo'ldim va qalbimda shu ondan boshlab haligi aktrisalikka muhabbat uyg'ondi. Xuddi taqdirning o'zi sizga osongina baxt eshiklarini ochib bergandek bo'libdi-da. Men bir narsaga rostdan ham hayron qolyapman. Shu qadar sizning iqtidoringizga jon kuydirib, sizni yetaklab yurgan inson kim edi? Jonlari jannatdan bo'lsin. Toshbulat Tursunov. Teatrshunos, akademik olim, qishloqdan kelgan bir oddiy qizni talanti qayerdadir uvol bo'lib ketmasin degan niyatda men uchun jon kuydirib qayg'urganlar. Qayg'urdilar. Aktrisa bo'lishim kerak ekan degan bir xayolda uyga keldim. Bu paytda biz maktab imtihonlarini topshirib bo'ldik. Keyin niyatimni otamga birinchi bo'lib aytdim. Bizning avlodimizda artist chiqmagan, sen o'qituvchi bo'lasan dedilar. Keyin yig'lab niyatimni onamga aytdim. Onamga aytsam, onam jim eshitdilar-da, keyin otam bilan ular bitta xira ishlatibdilar. Men uni keyinchalik bildim. Endi oilamizda 6 ta qiz bo'lganimiz uchun oiladagi ro'zg'ordagi ishlar hammamizga bo'linib berilganda, qo'ydilarni yungini olish, ularni ovqatlantirish, sug'orish, 54-chi razmerli kiyim kiyganimdan keyin o'shanaqa baquvvat qiz bo'lganim uchun otam mana shu ishni meni yelkamga qo'ygan. Hazillashmayapsizmi 54-chi razmerda? Yo'q, yo'q, dom bog'idimda, dom bog'idim. Hayotda o'zi zumrat bo'lgan ekansiz. O'zgarish bo'ldi-ku. Hali jaz qilib ketsam, televizorlarda spektakllarni ko'radigan bo'ldim, qiziqadigan bo'ldim. Eng asosiysi e'tibor beradigan bo'ldim. Teleekran orqali. Yuragingizni san'at o'g'irlab qo'ydi. O'g'irlab qo'ydi-da. Endi buni kimgadir ko'rsatish kerak-ku. Uydagilarga ko'rsatay desam, opa-singillarimga ham qo'rqaman. Hali otam nimada vazohatidan qo'rqaman. Keyin sekin poylab turardim-da. Hammasi tushlik paytda ko'proq kunni issig'ida uyga kirib ketardilar. Salqin uyga. Men endi mahoratimni qo'ylarga ko'rsatardi. Qo'ylar 5 ta qo'y bor edi-da. Lekin ularga rol o'ynab berardi. Birinchi tomoshabinlaringiz. Ha, birinchi tomoshabinlarim. Haligi ba'zi bir qo'ylar "Ma" deb lekin bosh yoqqa qarab tursa, ular hali achchig'im kelardi. Ular diqqati menda bo'lish kerak dedim. Hali uzun cho'pimni olib turib, "Ey, bu san'atkorlik. Oh, bu san'atkorlik ishtiyoqi insonni ne kuylarga solmaydi-ya." Menga qara, menga qara deb o'zimcha goh yig'lab, goh kulib, haligilarga har xil qiyofada rol o'ynab yurardim. Demak, o'sha paytdanoq yosh bolalar bilan o'ynash, ertaklar olamiga kirish boshlangan. Albatta boshlangan. Keyin hali boya sizga aytgandek, endi otam bilan onam menga xila ishlatdilar. Onamga yig'lab aytsam, siz ayting, siz gapingizga otam quloq soladilar, ruxsat beringlar. Toshkentda o'qishim kerak ekan. Desam, lekin onam aytdilarki, men qara Hakimaxon. Biz oddiy oilachi odamlar bo'lsak, seni Toshkentda o'qitsak, seni orqangdan palon-palon pullar yuborib turish kerak. Ha, bizda bolam unaqa pullar yo'q. Keyiniki, ha, demak men o'qishim uchun o'zim pul topishim kerak degan xayolga borib, bo'lmasa dedim, ona dedim, 1 yil ishlab pul yig'aman dedim.
keyin ikkinchi yil albatta men o'qishim kerak desam, ular ham ha endi bir yilgacha nima bor, nima bo'ladi, nima qo'yadi debdi-da, ha bo'pti debdilar. Birdan maktabimizda maktablar tugadi, Farida Qosimova degan direktorimiz meni ishga chaqirib qoldilar. O'sha paytda yetakchi degan bir vazifa bo'lardi. Ha, soat 6-7 gacha maktabda ishlab, endi hali oyligimni yig'dim. Butun o'quvchilarim bilan stadionda bir narsani hal qilib turdik. Uzoqdan bitta domla kirib kelyaptilar maktabimizga. Voy dedim. O'tgan yilda menga sen artist bo'lishing kerak qizim degan domlaga o'xshatganlar desam ishonasizmi? O'sha domla kirib kelyaptilar-da. Qaysi domla bir qishloqdagi oddiy qizni bir nimasi qobiliyati qolib ketmasin deb qaysi domla qidirib keladi? Zeboxon, qaysi domla qidirib keladi? Qanday odamlar menga ustoz bo'ldilar-da. Buni omadimni qarang. Keyin otam ruxsat bermadilar domla. Men bizni avlodimizda artist yo'q ekan domla dedim. Ko'pchilik bo'lib keyin erinmasdan otam bilan bizni uyga olib boring dedilar. Uyga olib bordim. Otam bilan uzoq tortishdilar. Otam yo'q, bo'lmaydi, bo'lmaydi deb turib oldilar. Yo'q, keyin domla menga qarab ko'zimni qisib qo'ydilar-da. Xo'p, siz aytganingiz bo'ladi. Qiziz institut bitirgandan keyin artist emas, o'qituvchi bo'ladi dedilar-da. Keyin rozimisiz endi dedilar-da. Keyin otam shunday dadil aytyaptilar-da, roziman deb dadil aytmayaptilar-da. Ya'ni Farida Qosimova, ya'ni o'qituvchilarim o'zim, anjoli o'qituvchilarim chug'urlashib minnatdorlar deb ish qilib otamni ko'ndirdilar-da. Imtihonsiz meni oliygohga qabul qildilar. O'qiyapman, o'qishlarim yaxshi. Lekin 54-chi rasmiyat kiyamanda. Ritmika degan fan bor bizda. O'sha fanda Ivan Matveyevich degan domlamiz hech zasut qo'yib bermayaptilar-da. Baho qo'ymayaptilar. Semizsan deyaptilar-da. Aktrisa nozik, nahol bo'lish kerak. Sen yosh bo'pti, semizsan. Qachon olsang keyin senga nima baho qo'yaman deyaptilar-da. Harakat qildim, yugurdim, sport bilan shug'ullandim, nondan o'zimni tiydim, ovqatdan tiydim. Hamma kimdan nima eshitsam, haligini ham astoda niyatim qat'iy bo'lgani uchun ham haligida 54-chi razmer kiyadigan qiz endi 44-chi razmer kiyadigan qizga aylandi. Keyin baho qo'yib berdilar. Keyin bu paytda o'sha professor domla Nazira Aliyeva sahnanikidan dars berardilar. O'zlari yolg'iz yashayotganlar. Ikkinchi kursda o'qiyotganda qizim, Hakimxon, men sizni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Keling, meni ona bola bo'lib birga yashaymiz deb meni yotoqxonadan uylariga ko'chirib ketdilar. Qanday omad, qanday baxt-a? Albatta-da, albatta meni omadim bor deb o'ylayman. O'sha Nazira Aliyeva bilan ona bo'lib yashadik. Keyin boya aytganimdek turli xil bir nimalar ko'rsatuvlar bo'lardi. Men ikkinchi kursdan boshlab g'azal o'qib chiqa boshladim. Keyin bir kun g'azal o'qiyotsam onam meni to'satdan tasodifan televizor orqali ko'rib qopti. Ko'rsalar ovozim o'sha emish, lekin ko'rinishim boshqacha ketgan bir qiz ekanman-da. Keyin onam yig'lab, hey chol, keling chol, mana sizni qarang, mana qizimizni ahvolini qarang, Toshkentda non yemay bir ahvolda cho'p bo'lib qoptilar, kelib qarang debdilar. Otam rahmatli kelib qarasalar televizorda onam aytgandek men nav nihol ozib ketgan bir endi ular tili bilan aytganda bir ahvoldagi qiz g'azal o'qiyotgan ekanman-da. Keyin otam o'shanda birinchi marotaba menga ikkinchi kursligimda xat yozib German Lapatina 77 Otaxon va Hakimaga deb xat yozib, lekin Hakimaxon sen puldan xavotir olma, biz atay senga orqangdan pul jo'natmaymiz devdik, pullarimiz rosa ko'p, sen ko'pgina non olib kalbasa bilan to'yib semirib olgin, juda ozib ketibsan deb ichiga 10 so'm, o'sha paytda 10 so'm qizil
10 so'm pullar bo'lardi. O'shanday qilib xat yozdilar. Keyin hali endi meni otamni xatini olib, men xursand bo'lganim cheksiz, chegarasiz. Rozilikni oldingiz. Rozilik oldilar, ya'ni ichida puli bor. Keyin lekin ota menga 40 so'm stipendiya berilyapti. Rosta yetyapti u pul menga bemalol yeb ichishimga. Hech ham xavotir olmanglar, menga pul jo'natmanglar deb hali 10 so'm yana qaytib otam yuborgan pulni qaytib jo'natdim. Keyin lekin Andijonga borganda otam aytdilarki, o'shandan gaplashib ketdik. Xo'sh, Nabi Rahimovlar qanday? Shukur Burxonovlar qanday, Sora Ishonto'rayevlar qanday deb ular meni go'yo bir ikkinchi kursda o'qiyotganda katta bir artist mana ularni taniyman, ular haqida menga otam rahmatli faxrlanib so'rayaptilar. Savol bera boshladilar. Men o'zimcha katta artist bo'lib, endi ularni ko'rmaganman, lekin sahnadan ko'rganman, lekin ularni hali hayotda ko'rmaganman. Lekin xuddi ularni biladigan, bilog'andek katta artistlardek o'zimni tutib, shunday san'at haqida savollarga javob berib, otam bilan roziliklarni olib gaplashib ketdik. Ayni mana shu nuqtada o'zingiz keldingiz, Sora Ishonto'rayevlar, Nabi Rahimovlar ishlaydigan katta Otaxon akademik teatrga borishingiz mumkin edimi? Yoki bu teatrga kelishingiz qanday kechdi? Uni o'sha ustozlaringiz belgilab berdimi yoki iste'dodingizga ko'ra taqdir yoki omad yana belgilab berdimi? Bu paytda men 4-chi kursga o'tdim. U paytda yigitlar baribir boshqacha edi. Keyin Sevgi Sarqigarlarda men teatrda ishlashim kerak. Chemadonni ko'tarib chiqib ketayotganimda otamda otamni fikrlari noto'g'ri ekanligini o'zimda isbotlayman deganman. Teatrda ishlashim kerak desam, ularni ko'plari bog'chapa bo'lsangiz ham bo'ladi. Masalan, maktabda ishlasangiz ham bo'ladi. Teatrda ishlashimni xohlamagan yigitlar rostini aytganda Zeboxon, ular menga yolg'on gapirib, meni aldab, masalan, menga uylanib, o'tir endi uyda desalar bo'lardi-ku. Yo'q, unaqa deyishmadi. Ular o'zlarini mard gaplarni aytishdi. Endi mana shu xo'jayinim ularga ham shu niyatimni aytganimda, ular jim eshitib turdilar-da, "Ha, teatrda ishlamasangiz nima o'qiyapsiz?" dedilar. Mana shu bir og'iz gaplari uchun sizlarga turmushga chiqishga rozi bo'ldim. Va butun umr minnatdorsiz. Albatta, butun umr minnatdorman. Endi shoir yigit tushunmasa ham bo'lmasdi-da baribir san'atni. Albatta, endi kim biladi, shoirlarda ham har xili bor deganlardek, haliga rashkga kelib, boshqa sohada ishlasang bo'ladi desalar ham bo'lardi-ku. Bitirganimizdan keyin endi bizni ishga joylash masalalari hal bo'layotgandi. Endi ham oila, hali uy joyimiz yo'q. Mana shu jihatlari bilan men yosh tomoshabinlar teatrga meni ishga qabul qilishdi. Aslida yosh tomoshabinlar teatrga kelishingiz bu sizning baxtingiz edi. Chunki bu teatr qaysi darajada Otaxon teatrdan qolishmaydigan o'ziga xos katta san'atkorlarni yetkazib bergan ulkan bir katta sahna, dargoh. Shunga yarasha siz o'zingizning o'rningizni topdingiz. Muhabbat opam, Badalika, Tamara opa. Endi ularning sahnalardagi rollari o'ziga yarasha, lekin kinolarda ham o'ziga xos o'sha nima deydi, mutoyibaga xos, satiriga xos rollari bilan umrimizga kirib bo'lganda, ayniqsa o'sha paytda chiqadigan otalar so'zi aqlning ko'zi doimiy berib borlardi, jonli berib borlardi, oq-qora televizorlar bo'lsa ham hamma xalq intilib ko'rardi-da. Endi siz o'ynagan o'sha zarang kosa. Konkurs e'lon qilindi, o'sha yomon kelinga juda ko'p aktrisalar taklif qilindi. Keyin demak, ijodiy raqobat bo'lgan, sizdan boshqalar ham bo'lgan. Albatta, yaxshi odam, yaxshi partnyor, yaxshi ustozlar ko'magida men ham shunga o'tib qoldim shekillida. Baribir bag'rini ochib kutib olgani bilan katta san'atkorlar sahna bu shafqatsiz katta bir iqtidorni talab qiladi. Dodaratib qo'yadigan holatlar ham bo'ladi. Bo'lmagan hech shunday holatlar bo'ladi. Bu
sınav deb atagim keladi. Bu faqat bizning kasbimizda emas, balki hamma kasblarda ham Allohning o'ziga yarasha sinovlari bo'ladi. Masalan, bitta bu aktyorlik o'yin kulgidan, zavqli, shavqlidan iborat emas, uni mashaqqatli tomonlari ham bo'ladi. Masalan, bitta asar polga olindi. Shu asardagi asosiy qahramon go'yo siz uchun yozilgan deydi u asar. Faqat sizdan boshqa hech kim ijro etsa ham siz chali chiqmaydi-da. Siz shunday o'ylayapsiz-da. Siz men shunday o'ylayapman. Lekin sizdan boshqa ham xuddi shunday o'ylayotgan bo'lishi mumkin-ku. Lekin masalan endi siz tajribaga egasiz, boshqaga egasiz. Bilasiz, o'zingizni imkoniyatingizni bilasiz. Bilasiz, lekin sizga berilmasa u bekorda qanday olasiz endi, qanday chaqirib olasiz? Albatta-da. Men demoqchimanki, o'sha sinovlarini aytgim keladi. Mashaqqatlarni aytgim keladi. Sabr toqat qilishingiz kerak ekanligini aytgim keladi. O'sha rol tekkuncha. Chidashingiz kerak ekanligini aytgim keladi. Yo'q. U sizga hatto berilmaydi ham. Berilmaydimi? Berilmaydi ham. Shunday narsalar bo'ladi-da. Demak, ololmagan rollaringiz qancha? Ololmagan, nasib qilmagan rollarim qancha? Eng mashaqqatlisi siz o'shani guvohi bo'lib chidab turasiz-da. Bir butunlay sizni xayolingizga kelmagan bir aktrisaga o'sha rol nasib qildi-da. Uni siz chidab turasiz va o'zingiz uchun ijro etib turasiz. Faqat o'zingiz uchun ijro etib turasiz. Agar jam bo'lsa, oilangizga siz ijro etib berishingiz mumkin. Lekin muxlislaringizga emas. Demak, aktyorning, aktrisaning taqdiri bu sahna bilan bog'liq. U chiqmasa baribir ichidagi o'sha isyon chiqib ketmaydi, vulqon chiqib ketmaydi-da. Birovga bog'liq, rejissyorga bog'liq. Agar u sizni tan olmasa nima qilish kerak? Qanday kurashasiz? Qanday o'zingizga ishontirasiz? Yo bu ham muhim emasmi? Albatta muhim. Nega muhim emas? Endi har bir inson ertangi kuniga umid bilan yashaydi. Menda shunday bir hislat borki, haligi aytib o'tganimdek, haligi tajribaga bog'liq bir nechta narsalarga bog'liq ustozlarni, o'g'itlarni ko'rdim, oldim. Xudoga shukr, yomon bo'lmadim. Menda bir ertangi kunga ishonch va Xudo xolasi Alloh meni ham yolg'izlatib qo'ymaydi. Bugun mana shu men niyat qilgan mana shu rol meni chekimga tushmadimi? O'rtog'im chekiga tushdimi? Omadini bersin. Shu o'rtog'imni omadini bersin. Men yaxshi niyat qilayki, ertaga menga boshqa joydan xuddi mana shunday yoki bundan ham yaxshiroq, balki bundan da ziyoda rol nasib qilsin degan yaxshilik bilan, yaxshi niyat bilan men kutib qolaman. Balki aktrisalikning, san'atning baxti ham kuchi ham shundadir-da. Sizning tomoshabinlaringiz hamisha yosh bo'lgani uchun yuragingiz ham hamisha yosh. Masalan, bugun 350 ta bolalar, beg'ubor bolalar spektakl ko'rdi. Biz ularga namoyish qilyapmiz-a. Shular biz bilan birga yashaydi. Ularni aldab bo'lmaydi. Balki katta teatrlarda aldab bo'lar. Qo'pol ravishda aytsam, qaysidir joyda, lekin bolalarni aldab bo'lmaydi. Ular chunki ular siz bilan yashaydi. Adolat opa degan bir aktrisamiz onam rolini, men esa qimmatoyda o'ynayapman. Arg'umchoq sahnada arg'umchoq bordi. Qalidaxon Zumrat rolini o'ynayapti-da. Ey yashamagur, it Zumrat dedim-da. Qalidaxon hayron. Qani tuflimni atib qo'ychi dedim. Qanday atadi? O'zi sochimni o'rab olganman bo'ldi. Egila olmaydi. Agar egilsa battar bu og'riq bo'ladi-ku. Qanaqa engashib endi meni tuflimni talishimni atib qo'yadi-da. Buni iloji yo'q. Xuddi shu payt lop etib yuzimga bitta qat
ayaqtağı nasıl gelip vuruldu da. Zaldan vuruldu. Kani indi gözlerim hoş olsamdı. Şuna kadar yüzümde kattık dedi, yüzümde kattık. Kimdir, nimadır otken? Otdu. Nimaken? O olmayken, kedim bilsem olmayken de. Bana sanatın küçüğü. Hazır kutlattı da. Lekin aynı damda yana bir g'alati bir holat tazg'otda faqat salbiy rollar o'ynab kelyapsiz shu paytgacha. Joningizga tegmadimi? Yo'q, endi bilasizmi? Aslida Zeboxon, salbiy rol ijro etish qiyin. Bu bilan men ijobiy rol o'ynaydigan hamkasblarimni sal kamsitmoqchi emasman. To'g'ri, aslida tamoman yiroqman. Aslida shunday deyishadi. Tamoman yiroqman. Men ularni juda ham hurmat qilaman. Lekin salbiy rol u ijro etganingizda uni qirralari ser qirrada. Men uchun juda ham katta loyiha yozildi. Siz uchun? Ha, men uchun. Bu zo'r tabriklayman. Qaytar dunyo deb nomlandi. Endi qarang, bir paytlar men yosh, go'zal bir salbiy kelin rolini ijro etgan bo'lsam, endi men o'sha go'zal kelin qaridi. 70 yoshga ketdi. Endi uni ahvoli qanday, hayoti qanday degan bir ma'noda o'sha manzirim ijro etgan rolni endi men uchun hatto Xudoga shukr deyman, yana omadliman deyman. Hakima xola roli deb hatto o'zi ismim bilan yozildi bu asar. Ijobiy rolni, butun ijobiy rolni ijro etdim. Hamma narsani, yaxshilikni ham, yomonlikni ham qaytarib bor. Shuning uchun ey odamlar, ko'zingizni ochinglar degan bir maqsadda shu loyiha amalga oshdi. O'zingiz qanday obrazni kutyapsiz? Judayam bir hokisor o'zbek buvlarni rolini ijro etsam degan bir istagim yo'q emas. Sog' bo'ling. Tashrifingiz uchun tashakkur. Bu tundaliklar edi. Ko'rsatuvimizning bugungi aziz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hakimaxon Otaxonova bo'ldilar. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Sog' bo'ling.